Yurtimizdagi eng bebaho ne'mat bo'lmuş tinchlik va osoyishtalikni saqlash, fuqarolarning xotirjam hayotini ta'minlash maqsadida Farg'ona viloyati Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan hududlarda profilaktik tadbirlar tashkil etilyapti. Xavfsiz hudud va mulkiy turdagi jinoyatlar profilaktikasi oyligi tadbirlari doirasida Oltiariq tumanida maxsus ishchi guruh tuzildi. Bajarilgan ishlar monitoring qilib borilmoqda. Xususan har kuni tungi xizmatga biriktirilgan xodimlarga yo'riqnoma o'tkazilib, mahallalar kesimida jinoyatlarning barvaqt oldini olish, fuqarolarni o'g'irlik, bezorlik, talonchilik, bosqinchilik va firibgarlik jinoyatlari qurboni bo'lib qolishlari haqida ogohlikka chorlash, savdo obyektlari, jamoatchilik maskanlarining belgilangan vaqt orasida faoliyat yuritishlarini ta'minlash borasida zarur topshiriqlar berilmoqda. Xizmat intizomi va qonunchilikka qat'iy amal qilish, jinoyat va huquqbuzarliklarga qarshi murosasiz bo'lish kabi jihatlar shaxsiy tarkibga yetkazildi. Xususan, oylik doirasida mahallalarda, turar va noturar joy obyektlarida kriminogen vaziyat barqarorligiga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi omillar to'g'risidagi ma'lumotlarni to'plash, tahlil qilish va muammolarni bartaraf etishga alohida e'tibor qaratilyapti. Masalan, o'tkazilgan tahlillardan kelib chiqib, kriminogen vaziyati og'ir bo'lgan Qiziltepa mahalla fuqarolar yig'ini hududidagi katta magistral yo'l yoqasida joylashgan savdo obyektlariga o'nlab kuzatuv kameralari o'rnatildi. 3-sektor binosida esa tuman hududida yashovchi og'ir toifada bo'lgan va probatsiya hisobida turgan yoshlar uchun mehnat yarmarkasi o'tkazilib, ishsiz yoshlarni bandligini ta'minlash choralari ko'rildi. O'tkazilayotgan targ'ibot tadbirlarida fuqarolarga avtomashinalarida qimmatbaho buyum va pul mablag'larini qarovsiz qoldirmasliklari tushuntirilib, mol-mulkingizni asrang, plastik kartangizdan pul yechib olishiga yo'l qo'ymang kabi mavzulardagi eslatmalar tarqatilyapti. Bir so'z bilan aytganda, bu kabi profilaktik tadbirlar tumanda jinoyatchilikni jilovlash va barqarorlikni ta'minlashga xizmat qiladi.